Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Mana Samarqand shahridan shu bugun Astanam shahriga keldik. Buni sababchisi Inobat onajonimizni bugun tug'ilgan kunlari ekan. Men onajonimizni farzandlari nomidan, nevaralari nomidan uzoqda yurgan, shu musofirlikda yurgan barcha farzandlari nomidan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Onajon shu bugun 61 yoshga kirdi, sizga sog' salomat yuring, mana shu kunlaringiz muborak bo'lsin. Assalomu alaykum aziz mehmonlar va mezbonlar. Mana bugun Inobat onajonimiz 61 muborak yoshga kiribsiz. Sizni barcha farzandlaringiz Azizbek aka, Ramizjon aka, kelinlaringiz Laziza opa, Zilola opa, Shohista aka, uzoqdan Turkiyadan kelgan Mehmet aka va barcha nevaralaringiz va Mo'jiza Pro agentsiyasi nomidan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Sizga uzoq umr, sihat, salomatlik, farzandlaringizni baxt kamolini ko'rib yurishingizni tilakdoshimiz. Onajon, onalarimizni shu buloq so'zga o'xshataman. Hamma so'z o'zini taltinadi, shu ota-onalarning mehridan farzandlar baribir ota-onasi bor uyni farzandlari boshqacha bo'ladi. Mana shu bugun farzandlaringiz onajonimiz sal boshlayap bo'lsa ham ko'ngillari xursand bo'lsalar, agar sal bo'lsa ham ko'ngillari ko'tarsalar, agar biz o'zimizni baxtli hisoblaymiz deb mana uzoqdagi farzandlaringiz, shu yerdagi farzandlaringiz barcha sizga yaqin, sizning yaqin farzandlaringiz, nevaralaringiz hammalari sizni tabrikladilar. Mana shu bugun 61 yoshga kirdingiz, lohir yuzlarga kiring. Hoca onalar bo'lib kiring. Mana shu maktab tillovini borib aylanish sizlarga ham nasib aylasin. Shu xonadonga faqat to'ylar bo'lsin. Menga farzandlar aytyaptilarki, mani onajonim ko'p qiynaldilar. Bizlar shu kunlarga yetishimizga ko'p xizmat qildilar. Onajonim shunaqa insonlarki, o'zlari yetgan avqatlarni ko'nglariga shu tomoqlariga tiqiladiki, shuni farzandim yesa deb. Men onajonim bilan faxrlanaman. Shunaqa uylarga dunyoga kelganimizdan faxrlanamiz. Men qayerda bo'lmasam, onajonimning tarbiyalari bilan men faxr. Hamma menga rahmat deydi. Onajonim sog' yursinlar deb farzandlari sizni tabrikladilar. Dunyo to'lsa kimligingizdan, g'anim kulsa jimligingizdan, g'amlar g'amga nimligingizdan, yutquvchingiz bitta onangiz, kulib turar chigib ming ozor, mehringizning ilhaqi bemor, yuz yoshda ham bo'lan deb bedor, yutquvchingiz bitta onangiz, mehnat qilmas onalik shonim, sizsiz yemas bir burda nonim, so'rasangiz savdosiz jonim, tutquvchingiz bitta onangiz, haqiqiy chin do'st bu dunyo rohda, hech pal bermas alamda olda, siz deb jonim jismin olovda, tutquvchingiz bitta onangiz, do'zvar nomli xaltangiz teshik, yolg'on dunyo besh kunlik beshik, sizdan hamma kechsa ham eshik, qoquvchingiz bitta onangiz, sizni bunga keltirgan zot kim, kuygan ko'ngil hasratlarim, ranjitsangiz bir so'z demaychim, boquvchingiz bitta onangiz, doim baxtimizga onajonlarimiz sog' salomat yurishsin. Barcha farzandlaringiz nomidan mana shunday chiroyli gullarni sizga olib keldik. Doim shunday gullardek ochilib yuring iloyim, yuzlarga kiring, yana bir bor tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin. Onajon, men har bitta o'tayotgan kunlarimiz g'animat. Mana shu g'animat kunlarda hamma bir-biriga diydor g'animat deydi. Men qancha onalar uchun siz aytsam shuncha oz. Mana shu payg'ambarimiz ham onalar oyog'i ostida jannat. Shu uyini jannati bo'lib yuring, sog'-salomat yuring. Mana shu kunlarda faqat xursandchilik kunlar ko'p bo'lsin. Sizni baxtingizda mana shu farzandlaringiz sog'-salomat yursinlar. Shu musofirda yurgan opalarimiz, akalarimiz ham sog'-salomat kelsinlar. Shu uylarda katta-katta to'ylar bo'lsin. Men farzandlaringiz nomidan, nevaralaringiz nomidan shu chiroyli to'p-to'p kelganmizlar. Shuni o'zi birgalikda kelsasizlar, marhamat. Farzandlarni mana yo'llarga yaqinroq chiqib chiqaramiz. Marhamat. Thank you.
все быстрей. Стали звезды на год взрослей. Лист сорвался с календаря, но не стоит грустить зря. И не зря день рождения собираются все. Я на бульбор шкру на кулер мугорен гульсен. Biz bu yerga kelayotganimizda farzandlaringizdan so'radik. Onajoningizni qanday so'zlar bilan tabriklaylik deganimizda bizga farzandlaringiz aytdilarki, biz onajonimni juda ham yaxshi ko'ramiz. Onajonim dunyodagi eng mehribon ayol. Bizni oq yuvib, oq tarab, o'zlari yemay bizga yedirib, kiydirib. Shunday yoshga to'lganimizga ular sababchilar, biz ulardan juda ham minnatdormiz aytdilar. Ozgina xafa qilib qo'ygan bo'lsak, onajonim bizlarni kechirsinlar deb aytdilar. Onajonimni juda ham yaxshi ko'ramiz biz deb aytdilar. Yana aytdilarki, bizni nomimizdan ikki misra she'r o'qib bering. Dil tilaklarimizni she'rlar bilan ifodalamoqchimiz deb aytdilar. Ruxsat bersangiz, ikki misra she'r o'qib bermoqchi edim farzandlaringiz nomidan. Boshim qo'yay bugun xoki bo'yingizga. Qalbim to'la mehr, daryo so'yingizga. Mehribonim, tanhogina jonajonim, boringizga shukr ona, boringizga. Neki bo'lsa hammasidan qimmatimsiz. Pok imonim, yorug' yuzim himmatimsiz. Dunyolardan topib olgan jannatimsiz. Boringizga shukr ona, boringizga. Farishtalar o'tib o'ngi so'lingizdan ibrat olsin sizning umr yo'lingizdan. Aylanay men bolam degan tilingizdan boringizga shukr ona, boringizga. Baxtimsizsiz, ne qilay men ro'yolarni. Do'stligim siz yuzi qursin humolarni, allangizga alishmasman dunyolarni. Boringizga shukr ona, boringizga. Or qilaman qilgan hamma xatoyimdan, ko'nglingizga bergan nogoh jafoyimdan. Umringizni so'ray qodir xudoyimdan, boringizga shukr ona, boringizga. Onajonimiz doim baxtimizga sog'-salomat yurishsin deb aytdilar. Sizga tilagimiz shiringina joningiz og'rimasligini, umringiz uzoq bo'lishini, barcha farzandlaringizni baxti kamolini ko'rib yurishingizni tilakdoshimiz onajon yana bo'lib, shukrona kunlar muborak bo'lsin. Sizlarni hammangizni taqsimga taklif qilib qolamiz, marhamat. Barcha oila a'zolarini marhamat.
Onajon, men yaxshiroq davramizga sizni chaqiraman. Ona aziz aka nomlaridan, Ramazjon nomlaridan, kelinlaringiz nomidan tabriklaymiz sizni. Menga qizlaringiz, akalarimiz, shoirlar aytayotlarki, onajonimiz bilan faxrlanamiz. Onajonimiz hayotda ko'p ko'p kunlarga tushgan bo'lsalar ham mardovor yengib o'tib ketganlar. Men onajonimda bo'lishni xohlardim. Bu dünyada nima kamchilik bo'lsa onajonimizga bildirmay katta qildilar. Bizlarning shu uyimizga uyimizni faizi uyimizni farishtasi onajonimiz sog'yosinlar deb farzandlarimiz chin ko'ngildan sizni tabriklayaptilar. Men agar ruxsat bersangiz hammalaringizni onajonimizning yonlariga yaqinroq chaqirardim. Bu kunlarda qancha xursandchilik qilsak shuncha kam. Men siz bilan birgalikda shu nevaralaringiz, farzandlaringiz, kelinlaringiz bilan suratlarga tushishga taqsir taklif qilardim hammalaringizni. Kun axir tildan ham kunim qolsa bulbuldan ham guldan ham qolar bo'lsam bir kun axir tildan ham agar bir zot yig'lasa chin dildan Qolsam shunday keng bu jahona osmonlarga ruhim bo'lsa ravona sig'may qolsam shunday keng bu jahona osmonlarga ruhim bo'lsa ravona jonsiz tanim üstüde hem parva chambar sochib qalbiga shodlikdan qo'rg'on quraman. Hayotida yangi sahifa ochib onamni eng baxtli ayol qilaman. Yuragi dard alam tuymaydi sira. Ko'ngliga armon suv quymaydi sira. Dunyodagi barcha ayoldan ko'ra onamni eng baxtli ayol qilaman. Quvonch elchilari turar yurt bo'ylab, yuragim tubiga mehrini joylab.
hammadan ham ko'proq asrab avaylab onamni eng baxtli ayol qilaman. Tunda ham qalbida so'nmaydi quyosh, ko'ziga qayg'udan to'lmasidan yosh. Hayotda men uchun eng yaqin sirdosh onamni eng baxtli ayol qilaman. Sochlarim yuklamay tursunda qirol, yelkamga opichib bo'lib to'yi ulov. Gaplarimga balki ishonmas birov, onamni eng baxtli ayol qilaman. Inobatona jon yana bir shukrona kunlar muborak bo'lsin. Doim yuzingizdan kulgi arimasin. Bizga keliningiz ilolib aytilarki, o'g'lalarim uchun yaxshi qilayotganlari uchun meni nomimdan rahmatlar aytib qo'yinglar. Onajonimni juda ham yaxshi ko'raman. Bu uyga kelib bo'lganimdan juda ham xursandman. Meni o'zlarini qizlaridek qabul qildilar. Shu kungacha yetishimizga onajonimni hislari juda ham katta deb aytdilar. Yana bir shukrona kunlar muborak bo'lsin. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Onajon, sizni yaxshiroq davramizga chaqiraman. Mana shu farzandlaringiz bizlarni shu kamerada qarab kuzatib o'tirib turibman. Hamma mehmonlardan uzr so'rayman. Onajon, o'zingiz farzandlaringizni bitta chiroyli duo qilib qo'yasiz. Marhamat onajon. Bolalarimga umr uzoq bo'lsin. Hamma ota ham ona bo'ldim. Shularni yaxshi kunlarni ko'ray. Uzoqdan bolalarim ham bag'rimga yaxshigina kelsin. Hammaga rahmat. Qayin singlim, qayin opalarim hammasiga, hammaga rahmat. Sizlarga ham rahmat. Chiroyli qarshilik qilamiz. Onajon. Shukrlariga yetishni o'zi bo'lmadidan bu yillar uzoq bo'ladi. Shu yillarda mana shu 61 yoshga kirdiz. Allohim farzandlaringiz mana niyat qilyaptilar. Allohim hajlarga borib hoji ona bo'lib keling. Men ko'pchilik bo'lib mana shu katta to'ylarga kelaylik. Haj to'ylariga kelaylik. Sog'-salomat yuring. Bugungi kun hammalaringizga muborak bo'lsin. Qani onajonimizni tabriklaysizlarmi? Allohim umringiz uzoq bo'lsin. Shu farzandlaringizni baxtiga, nabiralaringizni baxtiga sog'-salomat yuring. Bizlar uchun ham sog'-salomat bo'ling. Biz sizni kelin emas, singlimizday deb qabul qilganmiz. Har doim shunday bo'ladi. Mana shu nasib bo'lsa, mana ikkita nevaralar turibdi yoningizda, uchinchisi bog'chada, o'shalarni kelin to'ylarida ham mana shu o'g'illarimiz, qizlarimiz kelib, mana shunday xizmatlarni qilib ketsin. Loyim mana shu bolalaringizning baxtini ko'ring. Men faxrlandim sizning bolalaringizdan. Hammaning bolalari shunday bo'lsin. Umringiz uzoq bo'lsin. Xudo qancha umr bergan bo'lsa, shuni sog'-salomat yashab o'ting. Rahmat, jiyanlarim, sizlarga ham katta rahmat. Onalaringni mana shunday hurmat qilganlaringga, kelinlarim, hammalariga katta rahmat. Rahmat onajon yaxshi tilaklar uchun. Bitta chiroyli qo'shiq bo'lsinmi? Yo'q, bo'ldi va. Chiroyli qo'shiq bo'lsa, marhamat, mana bo'lmasa onajon, mana shu nevaralaringizni maktabdan kelganlarini kutdik. Ana endi birgalikda shu nevaralaringiz bilan mana opajonlarimiz bilan sizlarni raqsga taklif qilamiz. Yeah, I'm your dealer, I'm a woman, I'm a woman, I'm a woman.
Onajon yana bir bor sizda barcha farzandlaringiz, nevaralaringiz, qizlaringiz Famojiza Pro Agentsiyasi sinovidan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Yana bir bor muborak kunlaringizda birga bo'lishlik nasib aylasin. Yana bir bor tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin. Rahmat. Onajon mana shunaqa kunlarimizga ko'z tegmasin, farzandlaringiz ham sog'-salomat kelsinlar, niyatlariga yetib faqat xursandchiliklar ko'p bo'lsin. Onajonlarimiz bu kunlarga arziydilar. Qancha xursandchilik qilsak shuncha kam. Onajon sog'-salomat yuring, mana shu uyni faqat xursandchilik kunlarida eshiklari ochilsin. Salomat bo'linglar hammalaringiz. Rahmat.